Assalomu alaykum, hurmatli 1C O'zbekiston uchun korxona buxgalteriyasi dasturining 3.0 nashri foydalanuvchilari. Bugungi videoning mavzusi korxona kassasiga kiruvchi naqd pullar hisobi. Buning uchun банк и касса menyusidagi "Кассовые документы" bo'limiga kiriladi. So'ngra hujjatni yaratish uchun "Поступление" tugmasi bosiladi. So'ngra birinchi navbatda "Вид операций" qismidan "Показать все" tugmasini bosib, ushbu ro'yxatdan o'zimizga kerakli bo'lgan operatsiya turini tanlab olishimiz mumkin. Bizga "Прочий приход" operatsiya turi kerak bo'ladi. Nomer qismi o'zi avtomatik ravishda shakllanadi, sana qismi esa kompyuterning sanasi bilan bir xil sanada bo'ladi. Agar xohlasak, buni qo'lda o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Счет учета qismiga o'tamiz. "Показать все" tugmasini bossak, ushbu ro'yxatdan o'zimizga kerakli bo'lgan buxgalteriya счёт ini tanlab olishimiz mumkin yoki o'zimiz qo'lda o'zgartirib yozib qo'ysak ham bo'ladi. Подразделение qismida o'zimizga kerakli bo'lgan подразделение ni tanlashimiz yoki tanlamasligimiz ham mumkin. Сумма платежа da qancha miqdordagi summa kassamizga kirayotgan bo'lsa, o'sha miqdordagi summa yozib qo'yiladi. Va счёт кредит qismida o'zimizga kerakli buxgalteriya счёт ini tanlab olishimiz mumkin. Счёт кредит qismida ko'rsatgan счёт imizga qarab pastdagi tafsilotlar o'zgarishi mumkin. Hozir pastdagi kontragent qismini to'ldiramiz. Ushbu ro'yxatdan o'zimizga kerakli bo'lgan kontragentni tanlab qo'yishimiz mumkin. Статья ДДС da pul oqimlari to'g'risidagi hisobotda aks ettiriladigan статья ДДС tanlab qo'yiladi. Va pastdagi "Реквизиты печатной формы" havolasini bosamiz va ushbu bo'shkataklarni to'ldirish orqali печатный formadagi ma'lumotlarni aks ettirishimiz mumkin. Va комментария qismida o'zimizga kerakli bo'lgan izohlarni yozib qoldirsak bo'ladi. Barcha ma'lumotlarni to'ldirganimizdan so'ng "Записать, провести дебет кредит" tugmasini bossak, bizga quyidagicha buxgalteriya проводка lari aks etadi. Ushbu maydondan chiqsak, hujjat quyidagi kassa hujjatlari ro'yxatida ko'rinadi. Endi esa boshqa вид operatsiyasini ko'rib o'tamiz. Buning uchun "Поступление" tugmasi bosiladi va "Вид операций" qismidan "Показать все" tugmasi bosilib, kerakli вид operatsiya tanlab olinadi. "Прочая выручка" вид operatsiyasi kerak bo'ladi. Nomer qismi o'zi avtomatik ravishda shakllanadi, sana qismi esa kompyuterning sanasi bilan bir xil sanada bo'ladi. Xohlasak, buni qo'lda o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Счет учета qismidan "Показать все" tugmasini bosib, o'zimizga kerakli bo'lgan счёт ni tanlab olishimiz mumkin yoki qo'lda yozib qo'ysak ham bo'ladi. Подразделение qismida esa "Показать все" tugmasini bosib, ushbu ro'yxatdan kerakli подразделение ni tanlab olishimiz mumkin. Summa qismida summa yoziladi va ставка НДС, agar НДС to'lovchisi, ya'ni QQS to'lovchisi bo'ladigan bo'lsa, QQS stavkasi qo'yiladi. Summa НДС qismi avtomatik ravishda shakllanadi. Счёт кредит qismida o'zimizga kerakli bo'lgan счёт ni tanlab olishimiz mumkin. Yuqoridagi счёт ni tanlashimizga qarab pastdagi maydonlar shakllanadi va pastda ставка НДС qo'yiladi, nomenklatura qo'yiladi va подразделение qismida o'zimizga kerakli bo'lgan подразделение ni qo'yishimiz mumkin. Счет учета НДС qismida esa НДС счёт i qo'yiladi. Статья ДДС da pul oqimlari to'g'risidagi hisobot aks ettiriladigan статья tanlab qo'yiladi. Va "Реквизиты печатной формы" havolasini bossak, ushbu bo'sh maydonlar ko'rinadi. Ushbu bo'sh maydonlarni to'ldirish orqali печатный formada kerak bo'ladigan ma'lumotlarni to'ldirishimiz mumkin. Комментария qismida qanaqadir izohlarimiz bo'ladigan bo'lsa, yozib qoldirishimiz mumkin. Barcha ma'lumotlar to'ldirilgandan so'ng "Записать, провести дебет кредит" tugmasini bossak, bizga quyidagicha проводка aks etadi. Va keyingi operatsiya turiga o'tamiz. Buning uchun "Поступление" tugmasini bosib, operatsiyalar ro'yxatidan "Возврат от подотчетный лицо", ya'ni hisobdor shaxslardan pul mablag'larining qaytishi, va подотчетный лицо da kerakli jismoniy shaxs tanlab qo'yiladi. Keyingi operatsiyamizga o'tamiz. Получение наличных в банке. Ya'ni korxonaning hisob raqamidan naqd pullarni yechib olish. Buning uchun банковский счёт qismida "Показать все" tugmasini bosib, o'zimizga kerakli bank счёт ini tanlab qo'yamiz va summa yoziladi va счёт кредит qismida ushbu ro'yxatdan kerakli buxgalteriya счёт i tanlab qo'yiladi. Keyingi operatsiya turimiz возврат денежных средств работникам, ya'ni ishchi xodimdan pul mablag'larining qaytib kelishi. Bunda работник qismida ishchi xodim tanlanadi va сумма платежа qismida kerakli summa yozib qo'yiladi. Подразделение qismida kerakli подразделение tanlanadi. Счет учета qismida "Показать все" tugmasini bosib, ushbu ro'yxatdan kerakli buxgalteriya счёт i tanlab qo'yiladi. Barcha ma'lumotlar to'ldirilgandan so'ng "Заполнить" tugmasi bosiladi va "Распределить" tugmasini bossak, summa платежа ni summa qismiga to'ldiradi. Статья ДДС qismida kerakli статья tanlab qo'yiladi. Barcha ma'lumotlar to'ldirilgandan so'ng "Записать, провести дебет kredit" tugmasini bossak, bizga quyidagicha buxgalteriya проводка lari aks etadi. Agar bizga ushbu hujjatning bosma shakli kerak bo'ladigan bo'lsa, "Печать" tugmasini bosib, bosma variantda chiqarib olishimiz mumkin.